Xeyirli ishlarimizni boshladik. Ehsonimizni boyjanamizni uy qurib beramiz loyihasi. Shu yana забор i teyindan berada oldilar. 3 sotik места alada oldik. Ey siz tani sog'lar, bemorlardan hol so'rang. Ey siz tani sog'lar, bemorlardan hol so'rang. Sog' yurib kayfi chog'lar, bemorlardan hol so'rang. Boyjana, bu места yoqdimi sizga? Rahmat. Obunachilar, bugun xudo xohlasa yengilligi zo'ri, layklari bosib, yurakchalari bosib, ham YouTube ham Instagram olib turibdi bugun. Boyjanamizga uy qurib beramiz deb harakat etdik. Xudo xohlasa endi bugun yurtimizni sotib oldikmi? Ha. Allohga behisob shukur. Men rasmiy harakat etdim. Дружба ni центр dan yaqin bo'lsin, yaqin bo'lsin deb sabr qanoat etdik rasmiy, to'g'rimi? Ha. Yurtini qaradik, g'o'roqlarni qaradik, buyani qaradik. Центр ga bir 300 metr tursa kerak bir. 300 metr. Ha, o'zi. Mototsiklda сразу chiqadi, сразу giradi. Rahmat. Xudo xohlasa bugun xayrli ishlarimizni boshladik. Ehsonimizni boyjanamizga uy qurib beramiz loyihasi. Buni birinchi qismda qo'yaralik. Xudo xohlasa shu yana забор i teyindan berada oldilar. 3 sotik места alada oldik. 3 sotik. Xudo xohlasa bir 10 10 etma, misol uchun 10 12 etma, 1 sotikima, 1 2 sotikinda uy quradigan bo'lsak, bizlar bir 4-5 xona tushadi. Hali loyihalarni nimalarni ham chizamiz xudo xohlasa. Loyihani chizamiz, sizlar inshaalloh xudo xohlasa bugundan karta raqamlari qo'yishni boshimiz nasib etsa. Qani ehsonni ko'pchilik so'radi, qana qachon boshimiz? Bizları qarab turmaydigan insonlarimiz, homiylarimiz, ishongan insonlarimizdan ko'p karta raqamlari ham qo'yamiz. Davletova Mehribonmadi. Ha. Ava, u kelin buyumi karta raqamlarini qo'yib boramiz xudo xohlasa. Bobomurod menga xudo xohlasa necha so'm tushdi, ne qo'ydi, ehson aytib boradi. Hey. Azizlar, endi tashlab qo'ymaysizlar degan umiddaman. Hali tap taqir yer bu bizlarning. O'ylaymanki, fundamentini hali qilib turib penobloklarni ham sotib olishga pulimiz bor, Allohga behisob shukur. Qolgan yerini berib asta sekin ehson qilaman deydigan insonlar bo'lsa, bemalol hammani chorlaymiz. Hali Ahmad Fayz eshiklar ham bor, eshiginaga vaqti Ahmad Fayzga yuzlanamiz, qo'ldan kelganicha harakat etamiz. Bu insonlar ham bir qo'llari ehsondagi odamlar. Rahmat. Taxta borasidan taxtakon bor, misol uchun taxtakona yuzlanamiz, nasib etsa qo'ldan kelganicha harakat qilamiz. Obunachilar, biza Toprakqal'a tumani Дружба damiz. Дружба ni центр i shu забор ing arqa tarafi Дружба ni центр i. Boyjanamni bugun chog'irdik. Hozir pullarni hisob kitob aytib berdik. Ko'zlarini oldinda o'zlari yanida. Shudan 3 sotik места ni oldik. Xudo xohlasa. Bu yer katta posilka bo'ladi deb turibdilar. Bu yera yana bir oz ma'lumot aytaman. Yana kimadir kerak bo'lsa, bemalol shudan olib beraverasizlar. Sababi loyihalari chizilgan, места lar taxlangan. U boshdan ko'rayotsangiz уже uy qurish boshladilar. Eng boshi. Xotirasi. Lekin asosiy gaz ibidan keladi ekan. Asosiy gaz sizni yoningizda o'tadi. Siz bilsangiz bular o'tadi. Xudo xohlasa salomat bo'ling. Xursandmisiz? Rahmat. Bir duo bering. Rahmat, hamma buni. Allah işlerini Allah tepe. Hamma işlerini Allah tepe bir ne bana bir şey yapacağım. Rahmat, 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 hamma ben de kabul ettim işeyde bana bakı uya kadar kolanın uya da pere hem de Tapınanda toğ tamata orta tama ne nesbete hem de ovada pete pep şeyini alıntı benim yani. Sog' kayfi chog'lar, bemorlardan hol so'rang. Guldek ochilib so'lmang, nogah hasratga to'lmang, ulardek xasta bo'lmang.